Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari. Akalar, mana qo'ylarimiz sotiladi arzon narxda bilan, akalar. Rosa bir oyda yetiladigan, quloqlari ham butun. Bitta mana shuniki nima xolos, qolgani hammasiniki quloqlari butun. Qurbon hayitgacha baqib yetkazadigan ходовой narxlarida aka qilib beriladi. Mana aka, quloqlari butun. Qurbon hayitga ham rosa tayyor bo'ladi. 35 kilo, 40 kilo go'sht qilaveradi. Bir oy yemlab yuborsa bo'ldi, akalar. Qo'zidan katta. Narxlari sotiladi, mana arzon narxda qilib beramiz, akalar. Ko'ringlarchi qo'ylarni. 11 oylik. 11 oylik bo'lyapti mana qo'zilar. Rosa tish buzishga kelgan. Qurbon hayitga bitta baq olib qo'yib baq yuboradigan holatda mana, akalar. Arzon narxda berib yuboramiz. Biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qatag'on qishlog'idamiz, akalar. Jo'jon mana bunaqa qarang. Rosa yemga tayyor payti. Bug'doy bilan arpani berib tursalang zo'r bo'lib ketadi, Xudo xohlasa. Qurbon hayitga ham tayyor bo'ladi. Yemlab baqishga ham tayyor bo'ladi mana. Bitta qulog'i mana shuniki xolos yetdi. Qolgan hammasiniki quloqlari butun. Qurbon hayitga yeraveradi. O'rtoqlar. Mana. Arzon narxda qo'yib yuboramiz. Pul bo'shatishga. Mana. Ko'raveringlar, akalar. Jonivorlar. Pul bo'shatishga berib yuboramiz. Qurbon hayitga Xudo xohlasa zo'r bo'ladi. Bir oy qoldim Qurbon hayitga ham? Bir oy qoldim. Bir oy baqsalang o'ta tozalanib oladi-da. Qo'ylar ham tozalanib olib, o'zlariga ham halol bo'ladi. Qurbon hayitga baqiradigan rosa gunoh. Telefon qilaverasizlar, akalar. Telefon nomerini ekranga qo'yib qo'yamiz. Kelib tanlab ketaverasizlar. Hammasi bir xil standart narxda mana. Hammasi bir xil mana. Bo'ylari ham, bo'yaslari ham, nimalari ham, etlari ham bir xil narx. Kelib tanlab ketaverasizlar. 36 dan tanlab ketaverasizlar, akalar mana. Xayrini ham qilib beramiz, ozmoz xayrini ham qilib beramiz, kelishib qilib beramiz, akalar mana. 3 600 000 so'mdan. Qo'zidan katta, akalar bular. Ekranda qanaqa ko'rinyapti bilmadik-ku, qo'zidan katta. Yarim to'la. 3 600 000 dan ancha xayrini qilib beramiz, akalar mana. Kami bor 3 600 000 dan. Ko'ringlarchi. Mana orqalaridan ko'rib qo'yamiz, do'stlar. Quloqlari butun bittasiniki yetdi xolos. Telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Mana akalar. Uchko'prik Qatag'onda turibdi qo'yimiz. Kelib ustida gaplashaveramiz.